Eringe nima yoqadi? Shuni qil. Gapirish oson o'rta. Keliningiz o'zi yaxshi-ku, tug'ruqdan keyin depressiyaga tushib qolganmidi mana? Erim tezroq kelsa, shu holatimni ko'rib aniq sevib qoladi. Ko'ylagim chiroylimi? O'zingga yoqqan bo'lsa, kiyib yur. Madi. Assalomu alaykum, Adijon. Ha, va alaykum assalom. Quvvatlarga chop chiqqin. Uyimizga ikkita begona odam kirib olibdi. Hozir yetib bor. Adasi, buni yonimga kelyapti. Qarang, mani qo'yma, otni. Madina. Ruxsat bersangiz, bir til to'qilsak. Bemalol.